Hammaga assalomu alaykum aka-ukalar. Moskva Sankt-Peterburg, Sankt-Peterburg Moskva yo'nalishi bo'yicha ketayotgan mashinamiz aka-ukalar. Mana ko'rishinglar mumkin. Platniy дорога damiz, уже Piterga yetib qoldik. 666-kilometr Gazpromdamiz aka-ukalar. Xudo xolasa kimdan kim Moskvadan Piterga, Piterdan Moskvaga kelib ketadigan bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. O'zimizni nomerimizni qo'yib qo'yamiz. Посредник emasmiz aka-ukalar, o'zimiz водитель miz, o'zimizni mashinamiz. Mana akalarimiz ketyapti. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, tushasizmi? Keling. Tushaveramiz aka. Assalomu alaykum aka, nima deysiz aka bu vatandoshlarga aka? Bemalol qo'rqmasdan aloqaga chiqaversalaringiz bo'ladi. Yaxshimi aka? Yaxshi olib kelyapmizmi? Farqi yo'q. Platniy дорога bilan yuramiz, to'g'rimi? Ha. Akamiz O'zbekistondan xudo xolasa bugun hozir keldi. Ertalab keladi olib, xudo xolasa kelyapmiz. Mana soat 7 bo'ldi. Inshaalloh Piterga yetib keldi aka ukalar. Nima deysiz uka bu vatandoshlarga? Kelsinmi? Nima telefon qilsinmi? Bemalol aloqaga chiqaversin. Ishonchlimikan shopirlar? Ha, o'zimizni Shavvoz aka ukalar hammasi zo'r. Abdush ukajon rahmat. Mana ukamiz ham ketyapti. Uka, assalomu alaykum. Nima deysiz? Чётко, чётко. Yaxshimi? Yaxshi ketyapsizlarmi? Aka ukalar mana xudo xolasa. Mana aka uka. Abdushu akalar, Alloh rozi bo'lsin, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar akalar. Mana akalar bemalol telefon qilaverasizlar, platniy дорога bilan yuramiz. Moskva, Sankt-Peterburg, Sankt-Peterburg, Moskva. И Moskvadan любой shaharga ketamiz.